Bu kulgili emas. Oyun oynashni yoqtirasiz, Tara. Eshiklarning qulfi ochilgan. Hamma eshiklar qulflangan. Eshiklar ochilgan. Qulflangan. Salom. Hozircha 3ta hujum sodir bo'lmoqda. Sizda qurol bormi? Men Sidney Prestman, albatta. Bu haqida nimadir boshqacha his qiladi. Samantha. Men sizning kimligingizni bilaman. Men buni juda ko'p boshimdan kechirganman. Bu sizning hayotingiz edi. Kim bo'lishdan qat'i nazar, siz uchun kelishda davom etadi. Buning uchun siz tayyormisiz? Hech qachon to'xtamang. Omon qolish uchun ma'lum qoidalar mavjud. Barchasi qotillar bilan bog'liq bo'lgan odamlarga tegishli edi. Uning bizning o'tmishimizga qanday aloqasi bo'lishidan qat'i nazar, u hammamizni bu yerga qaytardi. Va men u yerga tushmaguncha uxlamayman. Salom. Endi sen o'lasan.